Baba, yakşam iş kalkanınız. He? Şimdi oraya bulup mu? Ne megi? Haydoçuluk güvahnaması yok kaldı, maşina başkarıp mı? Bizi haydoçuluk güvahnamanız var mı akın? Yok. Haydoçuluk güvahnaması yok kaldı, maşina başkargan şoför. Aha. Onunda mı var ya oladı? Yok he. Yine, Biruni'de Şabbas Avta Mektebi açıldı. Aha. Şunda okup, haydoçuluk güvahnaması alsanız bulmuyor mu? Buladı. Biruni tumani qoq markazida joylashgan Shabbos o'quv markazi avtomobil boshqarishni o'rgatishning butunlay yangicha yo'nalishini taqdim etadi. Shunchaki ta'lim berishni emas, yurtimiz ko'chalarida harakatlanadigan yuqori malakali haydovchilarni tayyorlashni maqsad qilgan Shabbos o'quv markazining malakali xodimlari bassa yo'nalishlari bo'yicha o'qitib, haydovchilik guvohnomasini olish uchun yo'llanmani beradi. Haydovchilikka o'qishni niyat qilgan yurtdoshlarimiz uchun ajoyib yangilik. Hoziroq qo'ng'iroq qilgan mijozlarga 200 ming chegirma mavjud. Murojaat uchun telefon ekran ingizda. Manzil hokimiyat yon tomoni. Mo'ljal eski Unirmak binosi. Yebi, Serdarbek. Abi Beruni tumanda ko'rinasiz? Potpatata, Beruni tumanda hokimiyatning yon tomonida joylashgan. Shabbos avto maktabda o'qib, haydovchilik guvohnomasi olish uchun yo'llanmaga ega bo'ldim. Yo'q. Shu eski Unirmak birinchi qavatida avtomobilingizning eskirgan qismlari uchun zarur uskunalarni sotib olish va ta'mirlatish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bundan tashqari savdogarlar uchun avtomobil uskunalarini ulgurji narxlarda xarid qilish imkoniyati mavjud. Kreditga ham xaridingizni amalga oshirishingiz mumkin. Avtomobilingiz dvigatelini ta'mirlash jarayonida zarurat tug'ilsa, uni ayrim detallari, jumladan blok va tirsakli vallarni yo'nish va silliqlash ishlari ham shu yerda amalga oshiriladi. To'lovlar siz xohlagan usulda.